assalomu alaykum azizlarim qurg'on sirlari serialining so'nggi qismlarida bu hafta qanday voqealarning guvohi bo'lamiz bu oila ichidagi bo'lib o'tayotgan muammolardan xabarsiz bo'lgan xolis bobo xabar topgandan keyin qattiq xafa bo'ladi va oilaning katta kelini ifakat xonimning oila ish bajaruvchiligini latifbeyga topshiradi o'zi esa o'g'illariga bergan shirkatning boshiga yana o'zi o'tiradi hamda feridni ham ish o'rgansin deb idoraga borishini talab qiladi bu orada ferid ishda shirkatda ishlar ekan seyran bilan o'rtasidagi ko'ngilsizliklarga barham bermoqchi bo'lib onasi bilan gaplashib seyran uchun surpriz tayyorlamoqchi bo'ladi lekin syurprizi buziladi feridning akasi fuat dasturxon boshida bobosiga birinchi marta erkinlik yo'q bizga deb e'tiroz bildiradi albatta antik odatlari bor oila bundan o'z hukmini o'tkazib kelayotgan bobosi noto'g'ri tushunadi baqirib beradi fuat mulzam bo'lib yig'laydi yana bir kun sarxush bo'lib fuat ichib uyiga kelganda yuragida borini to'kib soladi va bolasi bo'lmaganligi uchun alsumon bilan ayrilishini aytadi albatta bunday bo'lishini oilasi xohlamaydi fuat bilan alsumon yarashtirish uchun ferid seran oilasi ularni uydan biroz uzoqlashish uchun shahar tashqarisiga chiqib syюрpriz tayyorlaydi va shu bahona ular gaplashib yarashib oladilar aslida seran feridni pelin bilan orasi yaxshiligini bilgan holda yashaydi va unga chek qo'ymoqchi bo'ladi o'rtasida katta ishonch degan bir ne'matni o'rtaga chiqarmoqchi bo'ladi ferit ham albatta oldingi erkaliklari oldingi holatlaridan o'zgarishga harakat qilib boradi lekin baribir seyranning ishonchiga kirguncha qiyin kechadi bu orada feritning otasi shirkatda xolis bobodan yashirincha bir ishlar qilgan bo'ladi bobosi ishining boshiga yana qayta kelganligi uchun bobom bilib qolsa nima bo'ladi deb xijolat bo'ladi vijdoni qiynaladi buni ifakat xonim bilan birgalikda imzolagan bo'ladi seyranning otasi esa kozim og'a qizlarining orqasidan yana bir foyda ilinjida xolis bobodan shirkatida bir o'zi uchun xona ajratib ishga olishi uchun opasini xolis boboning yoniga borishini so'raydi fursatdan foydalanmoqchi bo'ladi shu vaqtlarda o'rtada pelinning onasi londondan keladi qizining qiynalganligini va ferit uchun ko'p aziyat chekayotganligidan chidab turolmaydi ferit bilan seranni o'rtasini buzish uchun tuzoq quyish harakatini boshlaydi hatto shirkatga kelib xolis bobo bilan yuzma yuz keladi lekin hozircha hech narsani aytmaydi feritga pelinning onasi xotiningdan ayrilib pelinga uylanasan deb juda udag'aylaydi seron opasi sunaga feridgac hali ham ishonolmayman hali hech ishonchim yo'q buni bajarolmayman deb yig'lab aytadi lekin buni ferid eshitib turadi va juda ranjiydi tez jahli chiqib ketadigan ferid hech bizni kelajagimizga ishonmasang ayrilaylik deydi yig'laydi ikkisi juda xafa bo'ladi ifaqat xonim oilada hukmini o'tkazib o'zini aytganini bo'lishi harakatida latifbeyni ham achchiq tili bilan ko'ngliga tegadi undan keyin dasturxonni boshida ifaqat xonim seyranning opasi sunaga birisi bilan seni tanishtiraman istanbulda yashagan boy oilaning yolg'iz farzandi dedi. bundan sunaning ko'ngli juda ham g'ash bo'ladi u abidinni sevib qolgan edi aslida bu serial gaziantipdagi urf odatlar hukmronlik holatlari oilalarni buzilishiga ko'p sabab bo'ladi hozirgacha antikda shu holatlar bordir yana kanallarimizda ko'rishamiz izohlaringizni kutamiz